Hani jarayon ota. Hazır ortada körüp ötürümüz. Привет. Kim ekan bu bola? Oynas. Azar paroli. Aha aha. Ye. Ye ye yo. Wow. Bu albatta ko'rsatuvlardan keyin qo'yiladi bu video. Bu yerda mana ustoz tayyorlanyaptilar. Xudo xolasa ularni ham bir ko'rasizlar. Sofrapam. Shirinliklar, mana monitor. Assalomu alaykum. Va bu yerda yana Zuhra opam keldilar. Assalom. Albatta, keyin keyin qo'yaman. Hech qilmang. Buni o'zim mana o'ynanib ketdi. Zuhra opam, jonim, krasavitsa. Jon bo'lganlarni qarang. O'zim o'rgilay. Tanimayaptilar, yaxshi tanimasizlar. Yo'q, yo'q. Sizlar tanimayapsizmi? Kim? Tanimayapsizmi? Tanimayapsizmi? Demak, tanishmaydi. Ochgani ham tanimayapsizmi? Endi gapiring. Endi gapiring. Endi tanidilar. Salomlashgandan keyin spektaklda sizlarga men 3 minut vaqt beraman. 4 ta bola pasta olasizda. Mana Aziz bor, keyin yana Masumbekchi bolamiz bor, Umid bor, Ishamzod bor. Oydod, bunaqa qo'ydingiz. Olishadi. Izbushkani sahnaga olib chiqasizlar. Yamog'izni izbushkasi, Israzi Umid opa chiqsin, o'sha yerga chiqasiz. Qarang, bevafo sandan keyin mushugingizni qo'yib olasiz sahnaga. Qochib ketadi haqida o'ylamaysiz. Ushlab olishadi. Men baxtiyor, hammasi zo'r bo'ladi, darak toping. Qizlar, to'rtta tomondan chiqamiz, isiriq qani. Aha, aha. Gide. Keta oldida. Isiriq endi nimaga ko'tarib qo'yilgan? Jo. Asl holatim. Bitta bitta. Ya, do'stlar, ana. Okay. Ikkinchi qismga bo'laman, lekin. Naqa kadr orasi qiziq-qiziq voqea. Umid bo'lmasa, yo'qmasa, umid. Bir adette duga aşım. Aşya. Hadi. Hadi. Sula, pişinkala. Jurnalni kim sirg'a boradi? Men begona. Kim so'raydi? Yaman qildingiz? Assalomu alaykum. Ya, bular pul olmadingiz. Yaman qilding lekin. Yo'q, o'zingiz chalg'itish kerak, o'zimga qo'yib bersin. Men o'zim sekin. To'p to'g'ri zo'r ketvasi. Siz mana narsangiz bor, qarang. Mana qilasiz-da, mana qilasiz. Tushunasizmi? O'sha narsangizni boy berib qo'ydingiz-da. Lekin ular qilaman. Yo'qi. To'g'risini aytaman. To'g'risini aytaman. Endi mana qaruvchi shahzoda aytdi-yu, juri sifatida 5-chi odam bo'lib, chunki keyingi safar men juri bo'laman-da. Na qarab turmanda e'tiborga qildim-da, raqsdan bildim sirasi. Keyin boy o'tib ketganingizda ham men qarab turib, raqsga tushmagan oldi, sezmay turib yo'q, mana realni bo'lib turibdi. Mana mana qildingiz-da, bitta degan shayda qildingiz-da. Voqea. Bildirib qo'ydim. Juda qiziqarli bo'ldi. Zo'r bo'ldi. Buni men tas qiladim, boshqa narsa qiladim-da, endi o'sha sani qiliqlaring, o'tirish turishing
Pastanovka değil bu. Bu turali narsa. Tamam cebin. İkinci madde kaytarsın kereyim asiydi. Bir madde etken yeterdi. İkinci madde kaytarsın. İkinci madde kaytarsın. İkinci madde Opa. Anaqa Jahmozaga, Jahzodaga ekan pul million aldashdi ekan. Voy. Kim etdi? Sayil aldaydi deydi. Oy, krasavitsaman. Bular hali tayyor emaslar. Yarim tayyor. Yarim tayyor. Yarim tayyor. Okam, mana Instagram yo'q. Mana o'rtoq. Biz bularni ko'ndira olmadilar deydi. Mana. Qo'llaringiz nada ishdi ko'pa. Qaysarlash. Hulk. Bu obraz kimligini? Kim bu obrazda o'rtoqlar? Zetmimi? Topas lozila. Vrodi bi chalg'i. Nondir bi chalg'i turali. Oh, oh, oh. Bu ichki to'la yosh yigit. Anvar aka topshiqni olib kelinglar. 200 kilo yuz yo'qotganda hozir. Ay, mana bu yerda. Bilamiz. Ortala bu mani obrazim. Hint obrazda man qalay yarashibdim. Barno Qodirova Miyassar Berdiqulova deydi. Nima deydi? Barno Qodirova Miyassar Berdiqulova. Yok. Kuzudan, vay kuzun ona kuzun. Oyuna gel la. Miyasar bir de kulu. Miyasar bir de kulu var. Miyasar. Oyuna gel la. Kinoda mı? Da. Yok. Sağ ol, Muhammed sağ ol. Yok, onu. Yok, Hasiyat mı? Ne şeyle hatanı mı tanım yap bana? Şimdi hazırlaşacağımız bu. Aleyküm assalam. Siz tiyatrda ishlaysizmi? Ha, Hamza. Tiyatrda ishlaysiz, ha? Biz endi uzr so'raymiz, hozir televiziyadan muxlislarimizdan xotinim degani hazillashamiz. Kinoda ssenariy bo'yicha turmush o'rtog'im o'ynaganini biz endi hazillashamiz. Xotinim deyman, shahzodam qizim deyman. Ikkita xotinim bor, misol ko'p. Kino bo'yicha. Qadara, hozir ajoyiblar. Hocam ejanlar. Kollegalar bilan maslahatlashib, sizning o'rtangizda turgan xonim, aktrisa, xonanda, teledostlar, teleqotanim, plastikalar dizaynerim ketdi. Mana bu Xosiyat Husanova. Xosiyat Husanova. Tip-tip. Ha,
Xosiyat Husanova degan javob kelishdi. Mana qani ko'ramiz. Hozir bilib oldik, sport yaqin ekanligini. Boshla. Ana. Aktrisa bor. Bar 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 bar. Demak, hayajonli daqiqalar. Hozir eng so'nggi ishtirokchimizni bilib olamiz, kim ekanliklari. Mayli, biz qarab turamiz. Oynaganlar kinoda. Kinoda oynagan. Oynagan, birga o'ynaganmi? Yosh bola bor. Siz bilan birga o'ynaganmi? Albatta, to'g'ri. Bochalar bilan birga. O'ynaganmiz. Nega xotinim o'ynamagansizga? Lekin aytdim-ku sizga. Shto aytdim, o'ynaganman, lekin qaysi rolligini aytmayman, o'ynaganman. Asal, malakcha ta'lima, lekin qaysiz bo'ldi-de? Umid, ko'ylagini aldab qo'ydi. Ko'ylagini aldab qo'ydi, lekin qo'ying. Juda katta ko'rsatdi. Atelabdi. Shosh. Malachina, malachina. Endi bab kostyumlar bilan bilinmasin deyildi. Umidaxonim, malades. Umidaxon, harakat qildim. Men o'xshatdingizga. O'xshatdingiz bizlarni aldatdingiz. 5 baho, gap yo'q. Aktyorlik mahoratiga 5 baho. Rahmat, bab, rahmat. Qattiq rahmat. Bilib qolarlarmi deb o'yladim. Chalg'itdimmi? Ati qo'llarini Shunaqa qilishda harakat qildim. Yo'q, harakat qildim. Yo'q, umidi men qo'yib ketganman, xosiyat bilan. Bitta plastik nimadan so'radim u? Nimadan so'radim? Bitta plastikka qildingiz-ku? Tochni xosiyat. Li mahoratga beshiganimiz shu. Xosiyat o'rganishga bu. Xosiyat. Nega aktrisam deb aytadingiz? Xonandaman. Aldashdim. Haqida ko'proq so'ramadinglar-da, sizlar ko'proq urg'uni aktrisaligiga berdingiz. Ha, birinchi bo'lib aytdingiz. Xonanda emas dedinglar. Men so'radim professional qo'shiq. O'xshatdi, aktrisa deb o'yladim men. Aktrisa deb nima uchun? Chunki professional darajada qo'shiq aytilmagan. Chunki o'tgan galam kimdir Umida deb nima qildik? O'shanda ham nima qildik? Yo'q, Umida teshvorardi ovozi bilan. Mana shu ovoz juda kuchli. Bu Umidaning ovozi juda kuchli. Ancha-muncha narsa notalarga yeta olmaydi. Qo'shiqchi. Oddiyroq yetilgan, juda slabo yetilgan. Juda sust yetilgan. Chalg'itgan bir. O'shancha o'yladikki, bu aktrisa deb. Chalg'itishga ham 5-10 baho. Endi ko'rsatuv shunisi bilan qiziqdi. Shuni bilish kerak-da. Qaysidir fishkalarim qilishga harakat qildim. Malachina, malachina. Zo'r, zo'r. Umidaxon. Umidaxon bitta shu naqoratidan bitta kichkina ijro etib bering. O'sha naqorat o'zingiz ijro etgan edi, qanaqa bo'ladi? Naqorat joyi. Yo'q demagi menga, yo'q dema.